Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, hurmatli xalqaro press-klub ishtirokchilari. Press-klub bir oy davomida muhtaram prezidentimizning O'zbekiston parlamenti va xalqiga qilgan murojaatnomasida belgilangan vazifalarni batafsil ko'rib chiqyapti. Bir haftada ikkita, hatto uchta press-klub bo'lyapti. Juda qattiq shiddat olingan va bugun bizdagi mavzu bu sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlar, xususan bu yo'nalishda 2019-yilda belgilangan eng muhim vazifalarni ko'rib chiqish va hozir ko'rsatuvni boshlashdan oldin biz davlatimiz rahbarining murojaatnomada qilgan sharhidan bir lavhani e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Rejissyorlardan ko'rsatishni so'raymiz. Marhamat. Xalqimizning genofondini mustahkamlash maqsadida tibbiy xizmat sifatini yaxshilash va ko'lamini kengaytirish lozim. Bizning bosh maqsadimiz nafaqat kasallikni davolash, balki uning oldini olishdan iborat. Tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatish jarayonida davlat xususiy sheriklik munosabatlarini kengaytirish lozim. Davlat tomonidan ko'rsatiladigan tibbiy xizmatlar doirasi aniq belgilanib, pullik va bepul davolash o'rtasida aniq chegaralar o'rnatishimiz kerak. Sog'liqni saqlash vazirligi, Moliya vazirligi bilan birgalikda 2 oy muddatda davlat shifoxonalarini moliyalashtirish tizimini takomillashtirish bo'yicha aniq takliflar kiritsin. Nufuzli xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni kuchaytirishimiz kerak. Kelgusi yilda Rossiya, Janubiy Koreya, Germaniya, Italiya tibbiyot institutlari bilan qo'shma fakultet va filiallar ochish bo'yicha amaliy choralar ko'ramiz. Navbatdagi dolzarb muammo aholi o'rtasida onkologik kasalliklar ko'payib borayotgani bilan bog'liq. Misol uchun, yurtimizda yiliga 22 mingdan ortiq bemorda onkologik kasallik aniqlanmoqda. Bu o'z navbatida mazkur kasallikka qarshi kurash tizimini takomillashtirishni talab etib, yuqori texnologik tibbiy yordamni kuchaytirishimiz kerak. Ushbu yo'nalishdagi kasalliklarni barvaqt aniqlash uchun alohida qaror va dastur qabul qilish, uni moliyalashtirish manbalarini aniq belgilab olishimiz zarur. Xalqimiz genofondni saqlash uchun homilador ayollar va bolalarning ovqatlanish ratsioni bo'yicha amaldagi me'yorlarni xalqaro standartlar asosida qayta ko'rib chiqishimiz lozim. Vazirlar Mahkamasiga 3 oy muddatda bu borada o'rta va uzoq muddatga mo'ljallangan dastur ishlab chiqish vazifasi topshiriladi. Savolimiz sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosariga. Bahodir aka, mana hozir prezidentimiz ma'ruzalari hammasi tushunarli bo'ldi. Mana shu yil 19-yil murojaatnomadan kelib chiqib, vazirlik qanday harakatlarni amalga oshiradi? Yo'l xaritasi nimadan iborat bo'ladi? Va xususan mana savol bitta bor ediki, muhtaram prezidentimiz aytdilarki, xalqimiz genofondini mustahkamlash maqsadida tibbiy xizmatlar sifatini yaxshilash va ko'lamini kengaytirish lozim. Va ana shu borada biz bugun qanday ishlarni qilishimiz kerak? Birinchi navbatda o'sha rejamizda alohida e'tibori o'sha kasalliklarni profilaktika qilish yoki oldini olish masalasiga qaratilgan chora-tadbirlar belgiladik. Birlamchi tibbiy yordam tizimini mustahkamlash masalasi qo'yildi. Bu qishloq vrachlik punktlarining faoliyati, qishloq aliviy punktlarining faoliyati takomillashtirish bo'yicha ularda, demak, soat 8 dan to 20:00 gacha fuqarolarni qabul qilish, nafaqatki qabul qilish. Agar mana kuni kecha prezidentimiz tomonidan yana bir muhim qaror qabul qilindi, unda nafaqatki kutib olishimiz kerak, balki oilaga borib, uyma-uy yurib, muammolarni aniqlab, ayniqsa aholimizda o'sha tibbiyotga loyiq muammolarni aniqlab, o'shalarni oldini olish masalasiga qaratib o'tamiz. Juda muhim yo'nalishimiz bu, demak, onkologik kasalliklarni oldini olish. Onkologik markazi bilan birgalikda yangi dastur ishlab chiqdik va shu dasturga asosan, demak, o'sha birinchi navbatda o'sha onkologik kasalliklarni erta aniqlash masalasiga qaratyapmiz. Bu skrining deyiladi, aholini skrining qilish, sog'liqni saqlash tizimini moliyaviy isloq qilish. Ayniqsa moliyalashtirish tizimini isloq qilish masalasiga qaratilgan. Bu yerda ishlar boshlandi, hozir Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan, demak, tegishli hujjatlar ishlab chiqilyapti, chunki bunga zamin yaratish kerak. Aniq va bilishimiz kerakki, qaysi hujjatlarda nima asosda nima ishlar amalga oshiramiz. Bu tibbiy sug'urta masalasi, demak, bu xudo xolasi 2021-yilda joriy etiladi, lekin shu yilning iyun oyigacha biz o'sha qonun loyihasini ishlab chiqib, ishlab chiqishimiz zarur bo'ladi. Undan tashqari, har bitta kasallik davolangan holatiga moliyalashtirish masalasi qo'yilgan va bu 1-apreldan
amalga oshiriladi. Undan tashqari har bitta ambulator kasallik jon boshiga moliyalashtirish masalasi vazifasi qo'yilgan. Bu ishlar ham hozir boshlangan va amalga oshiriladi. Mana haqiqatan ham onkologiya kasalligi o'z dunyo bo'yicha ko'payib boryapti va bu biz aniqlangani 22 ming, masalan, hali diagnostika qilinmagan qancha odam bor masalan. Shuning uchun bizda markazga borsangiz odam juda ko'p bo'ladi. Yangi bino quriladimi, yangi korpusmi yoki umuman yangi konsepsiya qanday bo'ladi shu yil? Bu birinchi savolim, ikkinchi savolim bizda mana ilmiy erkin o'tgan safar press klubda 2-3 tasi ishtirok ettilar. Katta rahmat sizga. Shunda ko'p savollar bo'ldi. Odamlar tushunmayapti, qaysi tibbiy xizmat ko'rsatish uchun pul to'lash kerak va qaysi uchun to'lamaslik kerak. Shuni aniq etib keting, odamlar shu poliklinikaga chiqqanda, shifoxonaga borganda bilishlari shart shuni. Marhamat. Hozir rekonstruksiya ishlarini olib boryapmiz. Demak, qo'shimcha bino rekonstruksiya ishlari olib boriladi va qo'shimcha o'rinlar paydo bo'ladi. Undan tashqari har bir viloyatda ham shu ishlar amalga oshiriladi. Undan tashqari, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, muhtaram prezidentimiz Germaniyaga tashrifi davomida ikkita muhim memorandumga qo'l qo'yildi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan. Bu onkologik kliniklarni tashkil qilish hamkorlar bilan, Germaniya hamkorlari bilan, APASCA degan bitta tashkiloti bor, ular bilan birga va yana bitta tashkilot bilan, yana u ham onkologik yo'nalishida o'sha klinika tashkil masala tashkil qilish, qurish, jihozlash masalasi qo'yilgan. Bugun men o'qidim, adashmasam, o'tdi Sverdlov degan odam, shu nemis matbuotida chiqdi, u O'zbekistonda shu loyihani qilishga juda katta umidi va ishonchi borini bildirdi. Xuddi shunday. Aynan o'sha odam bilan birgalikda, demak, Toshkent viloyatida amalga oshiriladi bittasi, bittasi Toshkent shahrida amalga oshiriladi. Qaysi xizmatlar bugungi kunda pullik va bepul degan masala qo'yilgan. Endi bu shoshilinch tibbiy yordam bepul, birlamchi tibbiy yordam bu qishloq oilaviy poliklinika, qishloq vrachlik punkti, tuman tibbiyot birlashmasida ham u bepul xizmat ko'rsatilishi belgilangan. Undan tashqari, aholini yuqumli kasalliklarga emlash masalasi, u ham, demak, 100% bepul amalga oshiriladi va demak, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklar, bu sil kasalligi, xavfli o'sma kasalligi, ruhiy kasallik, narkologik kasalliklarda, demak, bu xizmatlar bepul ko'rsatilishi belgilangan. Undan tashqari, chaqiruv yoshidagi 15-17 yoshdagi demak, yoshlarimiz shu bepul tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi va demak, bemor bolalarga tibbiy xizmat ko'rsatish u ham bepul pullik tashkilotlardan tashqari. Endi savol bo'lishi mumkin hozir. Agar biz misol uchun o'sha shoshilinch tibbiy yordamgami yoki onkologiya muassasalariga borsak, tabiiy savol tug'iladi. Teletomoshabinlarda ayrim dorilarga o'zimiz olib kelamiz, pul to'laymiz degan masala qo'yilishi aniq bo'ladi. Endi aytishimiz kerak, o'shaning uchun ham prezidentimiz bizaga topshiriq sifatida berdilar. Aniq yana qaytadan ko'rib chiqinglar va aholini aldamasdan aniq ko'rsatinglar. Qaysi hajmdagi tibbiy xizmat pulli bo'ladi, qaysi bepul bo'ladi. O'sha hajmlarni to'liq aniq aniqlab berib va aholiga yetkazishimiz kerak bo'ladi. Endi hozirgi aytgan masala haqiqatan ham dori-darmonga ajratilgan mablag'lar ko'paydi. Misol uchun 2 yilga oldin nisbatan olsak, bu yil demak 1 trillion so'm faqat dori-darmonga berilyapti. Bu 2 barobar, 2.3 barobar 2016-16 yilga nisbatan ko'proq. Lekin haqiqatan ham balki bugungi kunda bu to'liq ta'minlab bera olmaymiz. O'sha onkologik kasalliklarni davolashga yoki ayrim holatlarda shoshilinch tibbiy yordamlarda o'shandagina majburiy ravishda o'sha bemorlarimiz olib kelishi mumkin o'sha nimalar dorilarni. Lekin hozir biz aniq qaysi turdagi qaysi bemorda demak, to'liq bepul bo'lishini aniq belgilab berib, aholiga yetkazamiz. Keyingi savolim Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Inomjon Urishevich sizga. Inomjon Urishevich, endi bu fakt shu 27 yil davomida bizda o'zimizda afsuski shu tibbiyot sohasidagi ta'lim darajasi tushib ketdi. Masalan, mutaxassislarning kelishi yoki u yerdagi shu baholash mezonlari nima bo'lgani uchun biz yillar davomida yaxshi mutaxassislarni yetishib chiqara olmadik va biz bilamiz shu oxirgi 2 yilda shu harakatlar strategiyasida oliy ta'lim tizimida ko'p o'zgarish bo'lishi va xususan unga xorijiy tajribani, xususiy tajribani joriy qilish mo'ljallangan. Mana shu kelayotgan 19 yilda Oliy ta'lim vazirligi O'zbekistonda shu aynan shu sog'liqni saqlash sohasida qaysi oliy o'quv yurtlari bilan, qaysi davlatlar bilan hamkorlik qiladi va O'zbekistonda qanday yangi universitetlar, institutlar ochilishi mo'ljallangan? Marhamat. Germaniyani tibbiyot sohasidagi oliy ta'lim muassasalari bilan bizani rektorlar borib uchrashib, bu yo'nalishda hamkorlikni xususan Toshkent pediatriya tibbiyot institutimiz, Andijon tibbiyot institutimiz
Росток университеті, Манхайм университеті, Лейпциг университетлері білен алоқалар бағлашды. Конкрет қанақа йоналышты іш алып барышты. Бұл хамкарлықтағы дастурлар бұны рывожлантырып, ілми, талым хамкарлығыны янады кейінгі босқышқа көтарыш, хамкарлықтағы қошма факультетлер ва нұхойат янады чұқырақ интегралашу бұл филиал дәрежесіге алып шықыш. Албатта бұл босқышма босқыш ерішілады. Тіббі оли талым, умуман тіббі талымды оладыған болса, кәсби талымды. Бұл кәсби талым тізімідегі ең мұраккап кәсбілерден. Шын үшін бұл барада қойылған мақсат, фақат кіне шу оли талым масалары білен хамкарлы кілгеннен бұл ерді айтайлығылар дастурларыны алып келіп, шулерді кәдір тәйірләш бұл мұхым. Лекен ұннан мұхым жиқаты, бұл ұша оли талым масалардағы, ұшы хамкарлардағы қанақа тізім қойылған, қанақа мазмун қойылған, қанақа дастурлар, қанақа яндашу, тізім, система қанақа. Яғни ұша оли талымда башыдан қабул қылыш жарайондан башылап, чыққынша, бітіргінша, мұтахасіз болып чықазыш тізімі қанақа, оңға квалификация беріш, оңға кәсіп беріш, оңға қайсы білімлерді беріш, қанақа тізімді беріш. Хамда оли талымдағы ішілеткен профессор ұқытучылар өзіні ішіге қанақа мұнасабатта болышы, вахаказо бұтын комплекс масалалар ечілады. Яғни бұл хамкарлік нәтижесіде біз албатта өзімізге керек жиқатларды, бұл ең юқары тәжіріба, бұл хаммасыны, демек, талым жарайоныңға біз интеграция қыламыз, ва албатта кадрлы таярлашты өзі бе васыта ұшы тізімді чыққан кадрларға емеге боламыз. Иномжан Урушич, бітті кішкені савал, мана масалан, шу яқынды бір шифакар білан, бітірген бұдан гәпләштімді. Украинада оқыған екен, Россияда көрген екен. Шу айтады ки, бізді дейді, яхшы талымсын, фақат дейді, шу кіріш фаллар 2-3 іл чөзіліп кетады дейді. Мана бұйырды ректорлайым отырышыпты, жүді көп вақ кетады. 3-3 әрмейті тест кечамыз, біз оны керемасып олеміз. Ва ең яманы дейді, ма өзім форма кейіп үрамаң дейді, бітті кәп кетады. Форма кейіген ма кәлі керады дейді, домлалы дәрс қап кетіп, ярым дәрс шыла білан дейді, форманы керелігін чүн тұрады. А бізге дейді, яқшы талабаге, ұқиден талабаге бұ халақт береді дейді. Ва масалан, шу стоматология болса, ең ақырғы заманауи нымаларымызды бізді халы үшін арасында өтілмей апты. Біз өзіміз амалиятты алай апмыз үшін дей апты. Мәні үшін қалатыланы, бәлкі үші түббиятты дастурлан қысқартыш. Сізді бұлса президентіміз мұны бір әрмелі бұрын алақыда тоқталген еділі. Хатта үші түббият сақасы бір-кеті курстан қысқартыш тәкіліп күніп. Амали түббиятке өтіш үшін, шу артықшы форма, башқа масалаларды етібары бәлкі башқа пайды шоғылан, лекен дарс болышыны тәмінләшті бүгін оли талымды. Қандай дұр бір рейжелер бар ма? Бар албатта. Біріншіден бұл фанлар бойынша. Фанлар бойынша чексіз бақсылашы мүмкін. Бұл фан кере, бұл фан кере емес. Қайсы кере өзі? Кім бұны халқылады? Енді бұны халқылады кім? Бұны іш бері үші халқылады. Іш бері үші, іш бері үші дегенде қар бір іш бері үші емес. Тізімді башқару үші, іш бері үші. Бұл мәлекеге талап қояды. Неманы біліш керек, неманы қыла алыш керек, қанақа көнікмеге еге болыш керек. Ва оли оқу йұртын бітіріп ішке келіп, немадан башлап, рывожланып кетті алышы керек. Мана шу талаблардан келіп чықады мұтахасисті таярлаш моделі. Моделге қояды оли талым мұсасасы. Қайсы фанлар керей болады. Енді қайсы фанды керейлігіден кеп чықып, малым бір фанды органыш үшін, оны үшін яна қайсы фанлар керей, ва хақаза бағылыңлық болып кетеді. Бұны Аллахыда кімдір, қайсыдыр позициядан тұрып айтшы мүмкін. Мана шу фан кереймаз. Масала медиклер дойым айтады. Нема керей бізге математика, нема керей бізге физика. Бұл қазір масала медицинский инжиниринг мана рывожланып апты. Ваза онкология хақыда айтылды. Біз бүгіннан ойлай башылай аппыз медицинский физика тоғырсы да мұтахасылар таярлаш. Ваха қаза. Енді бұл фікір тоғыры нема чалғыты апты. Шо айтылай аткен форма ям, бұны ям енді таққосылаш керей, форма бойынша ел давамыда агар 7000 сауат болса, о 3 сауат чықып бір түшінтірілген болышы мүмкін, қандайдар талап қойылген болышы мүмкін, 3 сауаттан болмайды. Бұл албатта дарсқа боғылы болмаген қолда. Умума алғанда бізді талап, біз қатта ки бұндағы талапты олы оқу үртілерге еткіздік.
درس جرایانگه هیچ قنچه هیچ قنده باشقه فاکتر تاثر کمست کرد. هیچ کم کلیب درس جرایانه بزو آلمسلگی کرد. دوره. فقط کنکریت من خالت، من شو خالت ده شندقه نما کلانرشو ممکن. حتی که من حاضر زمانوی قرلیت کن آلی اوکویرتلارمزده خمگه معلوم بخارش تجربه سیم. اودیتوریا داگه من کورش چون ایشیلر مخصوص قلنگه واینا کورب کتیم. کامیرالا بار. کامیرالا بار و حقازا. بو بلن بخصلاش میمز البته درس جرایانه که هیچ نرسته. لیکن درس جرایانه که تربیهوی جرایان بار عموماً آلی اوکویرتنه اوزن خیات بار اجتماعی مخط بار و حقازا مسئله لر بار. تدبرلر بار. یاشلر دیمک خرخل کلوب‌لر و هکاز اشلر بار. بون خم مسی درستن کی اینگی خالد. نامجنه که یه برگه پیچیست که شو جده کب تسلا بولد. 3000-4000 دید. شو تسلا اوز کرمه یون برنچیسه. و که یه تایده که بز اختوچیل کنسپیک تکشرد. مثلا باشقا دولت ده داملانشیو دید. امتحان ده سغر بولد دید. بخواب بلند دید. شونده دیده بالا کنسپکت یاش که اوز مجبور بولد دیده بزده دیده درس خواب کتر دیده همه کنسپکتن تکشدهش شو تست دیده یه چی مسلیک بلکه بگم بس شو خارجی ده گرمانی مثلا گیه پریادمز حاضر گرمانی ده انکالوگیه مشو کوب ساخت سماتالوگیه ده پیانیر ده برینچی شو ساخه ده بلکه شلانی هم شو ساخه ده علمان آلشمز گیره واسکیچمز گیره اسکی سلوپل دن برینچی دن البته درس بیرویدکن پیداگوکتی صفت درجاسی گه اونو اوزنی قنچالیک تیار لگی گه اکنچی دن طلبانی منا شو اقو نتیجاسی ده بلم آلشتن یقار ملکه متخصیص بولیب چکشتن قنچالیک او مطیواتسی لنگن اگر طلبه منا شونو خس کلسه بلسه مطیویرونی بوسه اقتوچه اوزنی بیریدکن بلمه آخر پروار نتیجه ده یخشی متخصیص چکشکه خزمت کلشتن اوزی منفعت دار بوسه بو معمولار یوغ بولاده کنسپیکت اینده بو کچگیم کنماز بو عموما قاب کتکن وقت داگه 19 اصر کنسپیکت بو اصل ده اختیاری روشته خوخلسه طلبه بونو یورتشی کرک طلب مسئله سه کملردر شونو بجراده بجرمیده بایگه ایتکن نیزده بخوا مسئله سه و حکازه بویم بایگه تسلرگه هم تقلاده یعنی پیداگوکت اوزن اوشا تکنولوگیه سه درس بیرش درس اوتش تکنولوگیه سه طلبان بلم آلشتن منفعت دارلگه مسئله سه بندقه اصولرده اوزن چکازو یبارده هیچ کم طلب خواهد قوی میده کنس پیک قلنسین باشگه بو پیداگوکه باقلق تیست مسئله سه ده هیچ کنگه طلب یوک خر قنده درس مه باشگه هم امتخام مه تیست صفته ده آلنش گره لگه بنیام پیداگوکت اوزه یا که کافیدران اوزه خلق لاده کنکریت فانو چون قیسی در مضمونارده قیسی در موضوعارده تیست بلن تابشورش ممکن قیسی لارندر اغزاکی یازمه بو یعنی کلامز سویاسی گه کافیدرا اوکتوچه قنچالیک ایلگر لگن بوسه خارجی تجربانه ارگنگن ایگر لگن بوسه اونو اوزمزده شرایطکه ادابتاسی قلش استوده اش لگن بوسه بو ینگی ینگی شکلارده آلب کلاده Aslida tibbiy xizmat nima? Fuqarolarimizning tibbiy xizmat borasidagi bilimlarini oshirish uchun nima qilish kerak? Chunki biz ko'p gapiramiz, xalq o'rtasida tibbiy savodxonlik darajasining pastligi, ko'pincha o'z sog'ligiga e'tiborsiz bilan qarashi yoki bo'lmasam kasallik eng oxirgi nuqtaga yetib borgandagina shifokorga murojaat qiladi degan gaplarni aytamizda. Xo'sh, tibbiy madaniyatni oshirish uchun nima qilyapmiz? Tibbiy xizmatlarni yaxshilash uchun biz nima qilishimiz kerak? Va oxirgi 2 yilda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Masalan, xususan siz rahbarlik qilayotgan sohada. Marhamat. Tibbiy xizmat inson tibbiy yordamga muhtoj bo'lganda ana shu muammoni hal etishga qaratilgan xizmat tibbiy xizmat bo'ladi. Qachon tibbiy xizmatga muhtojlik bo'ladi? Qachonki insonni sog'ligida muammo paydo bo'lsa. Ana shuni sog'liqda inson sog'ligida paydo bo'lgan muammoni bartaraf etishga qaratilgan xizmat, ma'lumki tibbiy xizmat deb atash mumkin. البته طبی خدمت بو جدی کوب یونالیش نو از چیگه ولاده. من ایتاردم که اولان بار طبی خدمت نه انسان نو از باشش کره. هر بر انسان ازونه سالگانه
asrash uchun har doim o'ylash kerak va shuni harakatini qilish kerak va sog'liqqa ziyon keltirish mumkin bo'lgan har xil ishlardan o'zini tiyish kerak. Bu tibbiy xizmatni boshlanish deb o'ylayman. Ya'ni kasallikni oldini olish, uni profilaktikasi tibbiy xizmatni asosida yotadigan bu harakat deb o'ylayman. А undan keyingi yo'nalish bu tibbiy xizmatda bu birlamchi tibbiy xizmat. Birlamchi tibbiy xizmat bu bizda ambulatoriya poliklinika tizimi deymiz. O'sha qishloq joydan boshlasak, qishloq oilaviy poliklinikasi, qishloq vrachlik punktlari, tuman poliklinikalari, viloyat, shahar va hokazo. Bular hammasi kasallik belgilari paydo bo'lganda, sog'liqda muammo paydo bo'lganda birinchi marta o'sha fuqarolarni murojaat etadigan joyi va u yerda yordam ko'rsatilish kerak. Undan tashqari birlamchi tibbiy xizmatga kiradi bu tez tibbiy yordam. Ya'ni o'sha to'satdan bir sog'liqqa muammosi paydo bo'lganda yo bir jarohat bo'lsa, boshqa bir ana shu sog'liq bilan bog'liq bo'lgan muammolar paydo bo'lganda o'sha poliklinikaga ham borib o'tirmasdan uzun kun davomida, xoh kechasi, xoh kunduzi unda shu hali 103 номерini terib o'sha tibbiy xizmat brigadasi yetib keladi. Bu ham birlamchi tibbiy xizmatni yo'nalishi. Undan keyingi bosqichlari bu statsionar sharoitda, ya'ni shifoxona sharoitida ko'rsatiladigan yordam. Uni albatta mana tuman darajasi bor, viloyat, shahar va respublika darajasi. Qancha yuqorilashgan sari, masalan, viloyat darajasidagi shifoxonalar va ayniqsa respublikadagi ixtisoslashgan markazlar bular ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatadi. Ixtisoslashgan tibbiy yordam albatta yuqori texnologiyaga asoslangan bo'lish kerak. O'sha diagnoz qo'yishda ham va yordam ko'rsatishda ham faqat yuqori texnologiyaga asoslangan dagina ixtisoslashgan tibbiy yordam yuqori malakali bo'lib ko'rsatilishi mumkin. Ana shu asosiy yo'nalishlarni o'rtasida doimo uzviy bog'liqlik bo'lish kerak. Ya'ni o'sha profilaktikadan tortib to ixtisoslashgan yuqori texnologiyali yordam ham bir-biridan doimiy aloqada bo'lish kerak va shunda eng samarali natijaga erishiladi. Mana siz hozir diagnoz qo'yish haqida gapiryapsiz-da, lekin keyingi paytda bir achinarli holatni tan olib aytish kerakki, bir shifokor tomonidan qo'yilgan tashxis boshqa bir shifokor tomonidan inkor etish holatlari ham bo'lyapti-da. Bu nima bilan bog'liq? Mutaxassislarimizning yetarli darajada bilim va malakaga ega emasligi bilan bog'liqmi yoki buning boshqa sabablari bormi? Diagnoz tushunchasi ham ma'lum darajada keng ma'noga ega tushuncha. Bizda aytiladi, tibbiyotda birlamchi diagnoz deyiladi. Hatto mana shu birlamchi bo'g'inda xususan tez tibbiy yordam vrachlari tomonidan sindromli diagnoz qo'yiladi. Ya'ni o'ta aniq, masalan, oxiriga yetkazilgan diagnoz qo'yilish shart emas. Eng asosan ana shu sharoitda shu insonga mos adekvat yordam ko'rsatiladigan ko'rsatishga imkon beradigan diagnoz qo'yish kerak. Bu birlamchi diagnoz. Bitta darajadagi, masalan, bitta poliklinikani bitta vrachi bitta diagnoz, xuddi shu poliklinikani yo shunga o'xshagan poliklinikani ikkinchi vrachi ikkinchi diagnoz qo'yishi albatta bu to'g'ri emas. Bu yerda albatta birinchi navbatda bekitmayman, o'sha ma'lum darajada o'sha vrachni kasbiy mahorati, uni kasbiy bilimi, kasbiy tajribasi hamda ma'lum darajada uni shu diagnostik jihozlar bilan jihozlanganlik ko'rsatkichi ham ahamiyati bor. Rahmat. Hozir men so'z navbatini yana bir moderatorimiz G'ulomjon Samadovga bermoqchi edim. Mana shu mashina bilan menimcha batafsil tanishdingiz, ko'rishdingiz hozir. Yangi mashina ekan. Yana bir marta assalomu alaykum deymiz. Demak, teletomoshabinlarga bir narsani yangilik sifatida aytishimiz kerak. Mamlakatimiz rahbari muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshlab bergan mana shu 2 yillik islohotlar davrida O'zbekiston tarixida birinchi marta turli rusumdagi 1500 dona turli rusumdagi mana shunday tez tibbiy yordam mashinalari bugun olib kelindi va Toshkent shahridan tashqari respublikamizning barcha viloyatlarida, barcha markazlarida ushbu mashinalar xizmat ko'rsatyapti. Abdulakim aka, sizga savolimiz, mana shu mashinalar kelishi bilan bizda an'anaviy o'sha Damaslar xizmat ko'rsatardi va ba'zi noqulayliklar bo'lardi. Endi bu mashinalar soni ko'payadimi? Damaslar yo'qoladimi degan bir xalqimizda haqli savol tug'iladi. Marhamat. Mana muhtaram prezidentimizni o'sha 2017 yil mart oyida birinchi farmonlari chiqdi, qarorlari chiqdi, tez tibbiy yordam xizmatini takomillashtirishga, uni moddiy texnika bazasini yaxshilashga qaratilgan ana shu farmon va qarorlarni ijrosi jarayonida o'tgan 2 yil ichida 17-18 yillarda
Республика миқёсида тез тибби ёрдам машиналар паркида кескин ўзгариш рой берди. Биринчи навбатда уларни сони ўша меъёр даражасига етқизилди. Ҳозирги кунда 2400 га яқин тез тибби ёрдам машинаси хизмат кўрсатилади. Икинчи масала уларни сифати яхшиланди. Дунё тажрибасига кўра ўрташа 70-80% тез тибби ёрдам машиналари оддий чақируқларга ёрдам кўрсатадиган бригадалар ҳисобланади. 20-30% бу юқори ихтисослашган автомашиналар. Улар асосан реанимобиллар. Бизда ҳозирги кунда охирги 2 йил ичида 281-та 400 га яқин ихтисослашган реанимобил машиналари олинди. Шулардан биттаси мана шу студияда турибди. Уларнинг 231-таси саломатлик 3 халқаро проекти асосида 50-тасини мана жумладан мана шу ерда турган машинани биласизлар, муҳтарам президентимиз ўша биринчи Турцияга борган визитларидан кейин алоқалар жуда яхшиланди ва Турцияни ўша ТИКО халқаро ташкилоти биринчи партия 50-тасини берди, улар яна 100-та бериш керак. Энди бу машиналарни ҳақиқатда сиз айтасизки, ҳаммаси шунақа бўлса яхши эмасми? Мен айтишим керак, ҳаммаси бунақа бўлиши шарт эмас ва унга ҳожат йўқ. Чунки мен айтишим мумкин, ҳозирги кунда бир кунда ўрташа республика бўйича 30-31 мингта чақируқ амалга оширилади. Охирги 2 йилда уларнинг сони 2,5 миллионга ошди. Масалан, 16-чи йилда 7 миллион чақируқ қилинган бўлса, 17-чи йилда 7,5 миллион, 18-чи йилда мана 9.1 миллион чақируқ бўлди. Бу албатта биринчи навбатда мен ойлайманки, халқни тез тибби ёрдам хизматига бўлган ишончини ошиётганини битта кўрсатгичи. Уни сабаби бир томондан мана шу машиналарнинг сонини кўпайтирилганиги, кечикиш ҳолларининг камайиши, кечикиш ҳоли энди албатта кенг тарқалган фикр кўпинча тез тибби ёрдам машинаси чақирувга кечикиб келади деди. Ну, мен буни рақамлар асосида айтишим мумкин, 3 йил бурун кечикиш сони ўрташа 6-7% эди. Ҳозир 1.5-2% орасида. Бор, ҳозир ҳам бор. Лекин буни сабаблари бор. Лекин 3-4 баробар камайди. Камайишининг ушу битта сабаби ҳамда халқнинг ишончини ошгани, мен ойлайманки, биринчи навбатда мана машиналар паркини яхшиланганиги, икинчидан бу жуда ҳам катта ойлайманки, омил муҳтарам президентимизнинг юқорида айтилган қарорлари асосида тез тибби ёрдам бригадаларига дори-дармонга ажратилаётган маблағ 4-5 баробар ошди. Шу илгари эсимизда арзимаган пул бўлади. Бугун неча пул? Илгари мен айтишимки, 16-чи йилли кўрсаткич бўйича 800 сумга яқин, 787 сум эди. Ҳозир 4,5-5 минг сум. Битта чақириққа, яъни бу 5 баробар. Бу яна ошади, тўғрими бу? Бу албатта бу йилдан-йилга қайта кўрилади, лекин шу бу нарса нимага олиб келди? Ҳозир мен шу тизимга масъул ходим сифатида айтишим мумкинки, hech qayerda respublikani hech qaysi viloyati hech qaysi tumanda mablag' bilan bog'liq dori taqchilligi yo'q tez tibbiy yordam. Agar o'sha 100-tadan bitta o'tda bo'lsa bu ko'proq tashkiliy masalaga bog'liq, lekin uni u mablag'lashtirishga bog'liq, moliyalashtirishga bog'liq emas. Moliyalashtirish masalasi hozir to'liq hal qilindi tez tibbiy yordam brigadalari. Yana bitta kichkina savol, ko'pincha shu Toshkent shahrida emas, uzoqroq joylarda shu benzin yo'q, taqchillik bo'ladi. Bugun bu narsa yo'qmi? Limitimiz kam, benzinimiz tugadi dedi-da shu Damaslar. Bu masala haqiqatan ham ilgari ko'p bo'lgan. Hozir mana shu yuqorida aytilgan 28-38 sonli prezident qaroriga ko'ra bu tez tibbiy yordam mashinalari son saqlash vazirligi tizimida emas, ular hokimiyat tizimida, ya'ni ularni o'sha umumlashtirilgan, birlashtirilgan garajlar tashkil qilingan va o'ylaymanki, bu yerda mablag' bilan bog'liq emas, qayerdadir agar yetishmovchilik bo'lgan bo'lsa, ko'proq bu ijro intizomi va tashkiliy masala bilan bog'liq. Umuman olib qaraganda, men hozir bu masala ham deyarli hal qilingan. 281 ta reanimobil hamma viloyatlarga, hamma tumanlarga tarqatilgan. Hozir men aniq aytishim mumkin, respublikamizda bitta ham tuman yo'q, chunki mashinaqa reanimobil yo'q bo'lsin. Har bitta tumanda tumanning kattakichligiga qarab kamida bitta shunaqa reanimobil bor. Katta rahmat. Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari, sizga savolimiz. Murojaatnomada davlatimiz rahbari Tashqi ishlar vazirligiga qanday vazifalar yuklaganligi haqida butun xalqimiz, vazirlik tizimi biladi. 2019 yilda mana shu vazifalar qanday
ijro etiladi? Qaysi mexanizmlar asosida ijro etiladi? Marhamat. Markaziy Osiyo mintaqasida O'zbekistonni ta'lim xabiga aylantirish masalasi qo'yilgan. O'tgan yil oktyabr oyida shu vazifani qo'ygandilar prezidentimiz. O'sha yo'nalishda albatta mana bu murojaat nomalarida qo'yilgan masalalar o'sha davlatlarini aytib ham o'tdilar. Aniq davlatlarni Rossiya Federatsiyasi, Koreya Respublikasi, Italiya, Hindiston davlatlari va o'sha davlatlar bilan amalga oshirilayotgan ishlarni amalga oshirishni boshladik. Biz elchixonalarimiz, Tashqi ishlar vazirligi ham va shu amalga oshirilayotgan ishlar albatta birinchi navbatda o'sha O'zbekistonni xabga, Markaziy Osiyo mintaqasida xabga aylantirishga qaratilgan. Ikkinchidan o'sha prezidentimiz tarafidan qo'yilgan vazifalarning yechimiga qaratilgan, ya'ni o'sha tibbiyot sohasidagi ta'lim tizimini yanada takomillashtirish, bu juda xalqaro standartlarga yetkazish yuzasidan bu masala yuzasidan elchixonalarimiz jumladan qator ishlarni amalga oshirib kelyapti. Deylik, bu yil hisobidan kamida 20 ta loyiha shu bu yilga rejalashtirilgan, shu prezidentimiz qo'ygan vazifalarni amalga oshirish yo'nalishida, ya'ni yil oxirigacha tibbiyot vazirligi bilan, oliy ta'lim vazirligi bilan bir chora-tadbirlar rejasi tuzilgan. Bunga bu reja asosida hozir ishlar amalga oshirilyapti. Jumladan o'sha aynan davlatimiz rahbari aytib o'tgan davlatlar va qo'shimcha yana boshqa davlatlar bilan, masalan, Turkiya bor. Uning ichida Turkiya bilan ham aloqalarni o'rnatish yo'nalishlari yoki oldingi spikerlarimiz ham aytib o'tdilar, Germaniya Federativ Respublikasi bilan aloqalar masalasida. Masalan, misol sifatida aytib o'tmoqchiman. Misol uchun mana Toshkent pediatriya tibbiyot universiteti instituti Nukus filiali qoshida, masalan, Sankt-Peterburg davlat pediatriya tibbiyot universiteti va Koryo, Koreyaning Koryo universiteti bilan hamkorlikda qo'shma fakultet ochish masalasi, qo'shma xalqaro fakultet ochish masalasi hozir ishlab chiqilyapti. Bizani elchixonalarimizni jumladan ko'magida va undan tashqari Hindistonni G.D. Goenka degan universiteti bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti hamkorligida farmatsiya yo'nalishi bo'yicha qo'shma fakultet ochish masalasi ishlab chiqilyapti va qator Rossiya Federatsiyasi oliy o'quv yurtlari bilan ham, yana umuman Rossiya Federatsiyasi bilan amalga oshirayotgan ishlar doirasida 17 ta rejalashtirilgan bu yil hisobidan bitta loyiha bu Turkiya Respublikasi bilan, bitta loyiha mana Hindiston bilan va Koreya, Germaniya Federativ Respublikasi aytib o'tganimdek loyihalar rejalashtirilgan. Keling, bitta ham tibbiyot sohasini mutaxassislarini ham yoshlarimiz bir xursand qiladigan yangilik ayting. Bu yil 2019-yil 1-sentyabrda mana fakultetlarni aytdingiz. Qaysi fakultetlarga birinchi talabalar qabul qilinadi? Birinchi talab. Ya'ni rejani mo'ljalni qanday olamiz? 4-kvartaldami ochilishlari yo birinchi qabul bu yil bo'ladimi? Endi ayrim oliy o'quv yurtlarida birinchi qabul bu yil keyingi o'quv yilida bo'ladi albatta. Ya'ni 2019-2020-yillarda mana hozir aytib o'tganimdek, deylik, o'sha misol sifatida o'sha Toshkent pediatriya tibbiyot instituti Nukus filiali qoshida o'sha amalga oshirishni rejalashtirdi. Rossiya Federatsiyasi bilan ko'proq Rossiya Federatsiyasi oliy o'quv yurtlari bilan, o'sha Orenburg davlat universiteti bilan, Toshkent tibbiyot akademiyasi Farg'ona filiali hamkorligida, masalan, stomatologiya ishi yoki Sechenov nomidagi birinchi Moskva davlat tibbiyot universiteti bilan Toshkent tibbiyot akademiyasi hamkorligida, masalan, jamoat salomatligi yo'nalishi bo'yicha ishlar. Umuman Rossiya Federatsiyasi prezidenti Putin viziti bu doirasida 18-19 oktyabr kunlari hammaga ma'lum Toshkent shahrida O'zbekiston-Rossiya ta'lim forumi bo'lib o'tgan, o'sha doirasida 130 dan ortiq hujjat imzolangan. Endi o'shani bir qismi mana bu yilga amalga oshiriladi. Taxminan 17 ta reja bor, 17 ta loyiha bo'yicha. O'shani ayrimlari bo'yicha shu bu yil keyingi o'quv yilidan, ya'ni 19-20 o'quv yili. Rahmat. Albatta, press-klub bu reja bo'yicha yana bir sessiya tashkil qilamiz va unda uni natijalari bilan gaplashamiz. Parlament deputatiga savol bermoqchimiz. Hozir parlamentimiz ushbu sohadagi qo'mita rahbari ham menimcha kelib qolsa kerak, taklif qilganmiz biz. Ungacha sizga bo'ladi savol. Parlament oldida sog'liqni saqlash tizimida ikkita vazifa turibdi. Birinchisi aholini sog'liqni saqlash bo'yicha tibbiy savodxonligini oshirish. Chunki deputatlar saylovchilar bilan bevosita birga ishlaydi. Ikkinchisi murojaatlarni o'rganish va parlament ta'sirini
kuchaytirish. Mana prezidentimiz vakolat beryaptilar 2019-yildan. Депутатлар қандай тізімді ішлейді, қандай механизмді ішлейді? Ва 2018-йылдан фарқлы оларақ, 2019-йылда, мана шу икта вазифа ижрасы бойынша бір-бірден қандай фарқ қылады? Қомита азалары асоси іш жойы бу Олий Мәжлис қонушылық палатасида емес. Асосан халқның арасыға барып, бізді қызықтырадыған масала, мана шу ахолының саулығын сақлаш борасида olib borilayotgan islohotlar xalqning hayotida qanday aks etdi degan masala albatta o'ylantiradi va biz bu masalani xalqimiz bilan birgalikda joylarda borib ko'rganmiz. Agarda biz mana 2016-yilda sog'liqni saqlashga ajratilgan mablag'lar hajmi yaqinlaydiganmiz 7 trillion atrofida bo'lgan. 2018-da bu 9 trillionga yaqin mablag' ishlardik. 2019-yilda 12 trillionga yaqin mablag' yo'naltirilyapti. Lekin bu mablag'lar o'sha o'zini manzilli joyiga yetib boryaptimi, yo'qmi? Agar bu shu islohotlarni amalga oshirishda mablag'lar joyiga yetib bormayotgan bo'lsa, qanaqa to'siqlar bor? Bu masalani o'rganib chiqamiz hamda mana shu masalani nazoratini nafaqat endi Oliy Majlis, balki mahalliy kengashlar ham buni o'zlarining qo'liga olish masalasi turibdi. Agar tibbiyot muassasalari bemorga yordam bermaydigan bo'lsa, ma'muriy javobgarlik to'g'risida qonunga bino ularga javobgarlik belgilab qo'ydik. Lekin buni ikkinchi tomoni ham bor. Fuqarolarimizning xabardorlik darajasi. O'sha shoshilinch holatlar o'zi qanday, kechiktirib bo'lmas holatlar qanday? Mana masalan shu tez yordam chaqirildi, to'g'ri aytdingiz. Ular yo'lda ketishyapti. Yo'l bermaslik bo'ladi, to'g'rimi? Shu bir xilla o'zi qo'yib yormaydi. Masalan, shunday odamlarga qonunlarda qandaydir bir jazo choralarini ko'rish belgilanadi. Bu birinchisi. Ikkinchi savolim sizga, mana deputat sifatida bugun masalan bemor shifoxonaga tushdi, u reanimatsiyada yotibdi. Ba'zida va ko'p hollarda internetda ko'ramiz, uni qarindoshlari, uni yaqinlari bilib-bilmasdan shok holatida shifokorlarga tajovuz qiladi. Urush, so'kish holatlari bo'ladi. Ularni ta'qib qiladi. Mana shu ikkita holatda qanday qilib biz ularni himoyalashimiz kerak? Fuqarolarimiz o'zlari ongli ravishda shunga to'siq barier yaratmasi kerak. Lekin unga barier yaratadigan bo'lsa, unda qonunda jazo choralari bor. Yana hozir mana bir bu sohada YouTube shundan iborat bo'ldiki, video kuzatuvlar ham tashkil qilingan. Hozir hattoki oddiy odamlar bilish kerak edi shuni mas'uliyatini. Bu yerda bunda imtiyozlar bor. Mana oddiygina o'sha video nazorat deylik. Mana shu ketyapti va kimdir unga to'siq bo'lyapti. O'tkazmayapti, kerak o'tish kerak bo'lgan chorahada o'tkazmayapti yoki boshqa qilmayapti. Albatta, uni xabardorlik darajasi o'zini o'sha ichki ishlar organining yo'l harakat xavfsizligiga beriladigan bo'lsa, unga jazo choralari qo'llanilgan. Bu birinchi tarafi. Ikkinchi tarafi bu o'sha shifokorlarga bo'lgan tajovuz masalasi. Bu tajovuz masalasi biz hali o'rganyapmiz, buni o'rganib chiqyapmiz, lekin qonunchiligimizda bunga to'siq qo'yilgan. U kim bo'lishdan qat'iy nazar, u shifokor bo'ladimi, jurnalist bo'ladimi, boshqa o'zini kasbiy faoliyatini bajarayotgan paytda uni huquqlari kamsitilishi yoki uni shani qadr qimmati kamsitilmaslik kerak. Bitta bu yerda muammo borligini ham biz ko'rganmiz. Muammo shunday holatga duch kelgan shifokorni murojaat qilmasligi. Biron joyda biz hali borib o'sha meni kechiring, kaltak yegan shifokordan so'rasak ham, qo'y deydi. Agarda ikkinchi taraf bunga o'zini munosabatini bildirmasa, faqat bir taraflama buni biz yopib bera olmaymiz. Lekin bu masala hozir bizning qo'mitamizda o'rganib chiqilyapti. Yo, menimcha bilasizmi, shifokorlarning o'zi emas, masalan shu narsa videoga olinishi mumkin, kimdir telefonga olinishi mumkin. Bu agarda qonunda bu norma yozilgan bo'lsa, prokuraturaning o'zi, ichki ishlari o'zi bunga chora ko'radi. Chunki shifokorlar bilasizmi, ishi ko'p, kuni bo'yi qabul qiladi, bosh qiladi va bugun u arizachi bo'lish xohlamaydi. Shu ma'noda o'ylaymizki, buni qonun normasiga kiritilsa, bu shifokor emas, bu bilan kerakli tashkilotlar shug'ullanadi. Bilasizmi, mana shu murojaat nomida sog'liqni saqlash tizimiga alohida e'tibor berganligini to'g'rilik ko'rsatib turibdiki, savollar bo'lyapti. Qancha mana yechimlar bo'lyapti, bu juda quvonarli albatta. Endi yana bir narsa, biz masalan o'sha ba'zida ko'rardik, ilgari shu 2-3 yil burun ham shifoxonalarga, poliklinikaga borganlarida, ayniqsa davlatnikida o'sha xizmat ko'rsatish darajasi juda sus bo'lardi. Telefonga qaralardi,
یوسف گلابرچک خارندوش بولیشیس کرده یا کیمیدور تلفن خلیشیس کرده یا کی کیگند افسوس افسوس شنکش فاکر لبار بونیم چی کرده چون تیزگه خریده آلتان دمیش خلیشیس سوریده کی شنگه خراب سیزگه لیچینیان نزدیکینی خلادین تبی سوز روسیه گپل کوب شنی چون شنکه نزدیکینی لبولارده و یانداشو بوله لیکن باختم از کی ماشی کی لیچیده خصوصی کلینیکال چیده کوپه باری ابد و بونی یخش جهت کی برخوابت پیدا بوده شه دولت و نادولت شفاخانلر ارتسته Uchinchidan odamlarimiz rozi bo'ladi, xususiy shifoxonaga boradi, qon topshirishga soatlab o'chirtirmaydi, yoki yaxshi tashxis qo'yiladi va yaxshi davolanadi. Va 4-chi va men buni birinchiga qo'yardim, bugun O'zbekistonda biz ko'p tanqid qilamiz-ku, lekin shu bilan birga men o'ylaymanki, dunyodagi eng zo'r shifokorlar ham O'zbekistonda ishlaydi. Masalan, boshqa davlatlarda boramiz, ko'ramiz, oddiy vrachga borish shu bitta retseptini olib yozdirish uchun 300-400 dollar pul to'lanadi, ochig'i. Masalan, Yevropa davlatlarida va undan keyin davolanish bundan ham qiyin va تار دایره دیگه متخصصه که چه اوکدیم مثلا ایتالیا ده بعضی دولت ها 16 هفته لب کوچکی ره کن. لکن بگم بزده مثلا یعنی آتشل ده مثلا آخری که توش کنده کی توش لگن ات مخشیدن بیتاس اکف میدلاین و دمیس خصوصی کلینیکالر ها یعنی وش تو ارتن چند برنچک مخشیده گنم بو تبی توریزم بگو خارجیکلر و اوزبکستان دیگه شد که باي وطن داشتارمون کلیب اینا اوزبکستان دیگه شفاکار لرده شد چینه دوالة مخچه سالگون دوالة مخچه من سوالم سیز بذار پرس کوب تا اکنچ مدت اشتراکیت یابسیز کامال مرزالی بگه اکفی میدلاین دیکتورگه کنده فعالیت یورت یابته بگن یاکنده آشیلده کنچه بگن آدم توله نرخلر کنده کوبچیلی قیمت دپویلیده و چونچ سوالم چه تلیکلر هم راجت کلیپتون مرحمت کامال خان اصلاً کلینیک امزان آشیلیانی بریل بوده، بریل مدت تولد، بریل مدت دیچیده. چقدر کوب نرسالانه باشیم از دان اتقاز دیک، لیکن بگم مغرور بله باشیم از دان کوتارب ایتالیمیز. حقیقتاً اورت آسیا دیگه یخش بر کلینیکی عیلانه آل دیک. بنا اثبات بر آیده بزگه یقین مملکت لرم زدن این کمده بر می 200 تا آدم تشریف بیروت. بو نیچی دولتان تخمین نمبر. تاجیکستان، قزاقستان، ترکمنستان، آذربایجان. کیگین بزنم من با علاقه‌لارم زا یخشلنگن نه کیگین عموما اوزبکستانگه چگیر داشیو فقط علاقه‌م زا مس من با مخترم پریزیدنتم زانه جدکوب دولت‌لرگه ویزاسیز رژیم کرگزگل‌لرن محصول اولارق جدکوب توریست‌ل کرش باشلده یعنی توریست‌ل چی بزن دولت مزه کی کیگن نه کیگن بزن وقت لرم مزه کی کنیک میگن بزن شرایط مزه کی کنیک میگن جدی کوب حالات لر بولاده شو حالات لر ده بزه کی مراجعت قلش وقت ای شو حالات لر ده بزه اولگه یاردم کورس طالبان مز اون تو 15 دولت تن بی ملال قبل قلشی باش لدی که یعنی زن ورچ لرم مزه بلن اکینچی یوتوگ مزه شونده بولدی که بزه دکتر لرم زن خام چی تلگه ملکسن آشرش که یوباردی hamda chet ellik mutaxassislarni O'zbekistonni hududiga kelib shu yerda bizaga o'rgatishini ta'minlashini amalga oshira oldik. Nega? Chunki bizadagi xalqimizdagi kasalliklar bizani mintaqamizga xos, bizani turmush tarzimizga xos, bizani hayotimizga xos bo'lganligi uchun. Narxlar masalasiga keladigan bo'lsak, umuman boshqa davlatlarga nisbatan yoki boshqa klinikalarga nisbatan unaqa qimmat emas. Daje etolimizni bir xil narxlarimizda bizani narxlarimizga pastroq باشه کلینیکلرگی نسبتاً، چونکی بذه بر یل نیچیده آنچه اوزم زن آیاگم زده ترالدیک، خامده خلق مزه بلن برگه اشلی آلدیک. 100 فایز خازر تولمیز، بیمالات. 100 فایز آدم با. 100 فایز آدم توله. اساساً کایسی یونالشی ده دواله اسلسله. بزن یونال دواله می دیگه یونالش میزن ایتسم آسارا بولد فقط نیره خیرورگی یقی می اپمز یعنی باش که کرمی اپمز خلاص قاگن خمه یونالش لرده بگون خورسانچلی بلن ایتالیم بر یل دوام ده بزه 2200 آرتق عملیات لرنه عملگه آشردیک بو قارن ساخست ده یورک ده آیاده قلده کزده قلاده qaysi sohada desak buni yo'nalishlari bor shularni qilaoldik va onkologiya yo'nalishida ham embolizatsiya qilish bo'yicha ya'ni birgalikda juda ko'p professorlarni taklif qildik ular bilan birga ishlash boshladik hozirgi kunda viloyatlar bilan birga hamkorlik olib boryapmiz ya'ni viloyatlarda bepul konsultatsiya ya'ni ko'rikdan o'tkazish mana kuni kecha shu shanba kuni G'ijduvon shahrida xuddi shunaqa 26 ta vrachimiz bilan bo'lib o'tadi bugungi kunda klinikamizda 116 dan ortiq vrach ishlayapti Ibragimova Muhabbat Yahyayevnaga respublika farmatsevtika
tarmog'ini rivojlantirish agentligining bo'limi boshlig'i. Bizga mana hurmatli teletomoshabinlar, rahmat. Facebookdan ko'p savollar kelyapti. Hozir Nilufarga ma'lumchi telefondan bir necha savol keldi. Shular bilan albatta tanishtiramiz. Masalan, bitta savol bor bizga kelibdi Hayotbek Rahmonovdan adashmasam. Nega aptekalarimizda dorilar narxi har xil? Oddiy dorilarga ham ba'zi aptekalar falon narxni qo'yib oladi. Buni nazorat kim qiladi? Masalan, Toshkent tibbiyot akademiyasi oldidagi aptekalardagi narxlar shu darajada rang-barangki, bu haqida gapirmasa ham bo'ladi, deyapti. Marhamat. Eng birinchi iqtisodiy sabablar, chunki dorixona dori vositalarini olganda, ularni hajmiga qarab, ularni qolgan yorliqlik muddatiga qarab, ularni qaysi yo'l bilan olib kelishga qarab har xil bo'ladi. Ikkinchi tomondan qonunchilik bo'yicha dorilarni narx belgilash aniq normali bor. 2016-yil hurmatli prezident tomonidan 26-47 da belgilangan dorixona faqat 20% gacha qo'yish mumkin. Va har xil dorixonalar mana shu o'ziga qo'yilgan ustama narxni har xil qo'yishadi. Kimdir 20%, kimdir 10%. Bu ham bitta sabab bo'lishi mumkin. Keyingi sabablardan bittasi bizada ijtimoiy dorivositalar va tibbiy buyumlar degan tushuncha bor va ijtimoiy dorixonalarda ularga narx qo'yilayotganda faqat 10% gacha qo'yish mumkin. Aynan shu dorilar boshqa dorixonalarda o'sha xohlagan narx, ya'ni o'sha 20% gacha qo'yish belgilangan, butta ham farq bor. Muhabbat Yahyayevna, ba'zida shunday holatlar bo'ladiki, vrach tomonidan yozib berilgan retseptni dorixona xodimi tushunmaydi. Hatto tushunarsiz bo'ladi va o'zicha bir taxmin qilib o'rniga boshqa dorini berib yuborish holatlari ham bo'ldi va bu qanday asoratlarga olib kelganligini biz ijtimoiy tarmoqlarda ham o'qidik. Bu yerda mana o'sha dorixona xodimi mas'uliyat, javobgarlikni umuman o'ylamayapti-da. Bu qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligini, u faqat o'zini dorisini sotish bilan band bo'lyapti-da. Mana shunga nisbatan qandaydir mas'uliyatini bularni oshirishmi yoki dorixonalarimizga bir kerakli kadrlarni jalb etish masalasi ham ko'rib chiqiladimi? Masala ikkita tomonlamaga qaratilgan. Bizada alohida me'yoriy hujjat bor. O'tta shifokorlar tomonidan qanaqa retsept yozish, u xalqaro patentlamaga nom bilan yozish kerakligini aniq yozilishini belgilangan. Ikkinchi tomondan boshqa bitta me'yoriy hujjat bilan Vazirlar Mahkamasining 185-chi qaror bilan dorixona xodimi qanaqa qilib uni qabul qilish kerak va berish kerakligi to'g'risida belgilangan. Mana shu 19-yilda va 20-yillarda shunaqa bitta topshiriq bo'ldi, elektron retseptni joriy qilish. Bu degani kompyuterda bitta shunaqa katta bazaga ega bo'ladi. Shifokorlar kompyuterda aniq yozishadi va ushbu retsept asosida dorixona xodimlari berish mumkin. Mana shu narsa joriy qilgandan keyin noaniqliklar, har xil holatlar kamayadi. Keyin yana bitta gap aytib o'tmoqchi edim. Masalan, biz o'tgan safar xalqaro preskupda buni aytdik. Biz har bir narsada kimdir ayblayverish davlat noto'g'ri. Masalan, ochiqni aytaylik, oxirgi 1,5-2 yilda ijtimoiy dorixonalar juda ko'paydi. Mana aytadi, masalan, o'sha kam ta'minlangan oilalar, yosh katta mana bu jonlar yoki masalan, yosh kattalar kirganda yurak dorisi, qon bosim dorilari, birinchi yordamlar narxi juda arzon. Men o'ylaymanki, eng arzonlaridan biri. Lekin shu bilan birga ba'zi bir mana bular to'g'ri aytdilar hozir, nopok dedilar, noinsof odamlar bor, oladi, olib keladi, o'sha dori kamligini hisobga olib qimmatroq sotadi. Lekin qarang, oxirgi 2 yilda konvertatsiya ochib berildi. Erkinlik qilindi. Bugun biz ham Germaniya kabi, boshqa davlat kabi o'sha o'zini firmasini 100 yil ishlashini, uni reputatsiyasi, uni imiji qanday bo'lishini o'ylashimiz kerak. Bir kunda boyigandan ko'ra, mana o'tirishdi katta ustozlar opalar 20 yil qilib ishlab klinika ochganlar o'tiribdi. Shuning uchun o'ylaymanki, bu narsa juda ham muhim va o'ylaymizki, odamlar insofni o'ziga bersin. Hamma narsa faqat talab qilish noto'g'ri. Marhamat. Qashqadaryo viloyatidan Safarali Qurbonov so'rayaptilar. Akademik Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgik ilmiy amaliy markaziga yurak jarrohligi bilan bog'liq operatsiyalarga talab juda yuqori. Biroq markaz atigi 40 ta o'ringa ixtisoslashgani bois markazga murojaat qilgan odam 6 oylab kutishiga to'g'ri kelmoqda. Ba'zi bemorlar hatto operatsiya kunigacha yetib ham borishmayapti. Talab yuqoriligini inobatga olgan holda o'rinlar sonini kengaytirish chorasi ko'rilmayaptimi? Akademiya Vohidov nomidagi faqatgina u yerda hozir amalga oshirilmayapti. O'sha operatsiyalar aytilgan operatsiyalar, chunki bu operatsiyalar bugun Toshkent pediatriya tibbiyot Toshkent klinikasi, Toshkent tibbiyot pediatriya instituti klinikasida amalga oshiriladi. Undan tashqari bizada kardiologiya markazimizda oshiriladi. Undan tashqari kardiologiya markazlarini hududlardagi hozir filiallari ochilgan. Hozir jami olganda filiallar soni, demak, bu nafaqat kardiologiya, boshqa yo'nalishlar bo'yicha 10 ta filialimiz tashkil topgan. O'shaning uchun bu birinchi navbatdagi prezidentimizning topshirig'i, demak, nafaqatki Vohidov nomidagi o'rinlar sonini kengaytirish.
balki hududlarga yaqinlashtirib, hududlarda aynan o'sha yo'nalish bo'yicha bo'limlarni ochish, filiallarni ochish va tegishli mutaxassislarni tayyorlash. Mana bugun bizada zalda Qashqadaryo viloyatidan aynan mutaxassislarimiz o'tirishibdi. Aynan oxirgi tashrifi davomlarida prezidentimiz davomida o'sha Qashqadaryo viloyatida filial ochilgan va bu filial eng zamonaviy talablarga javob beradi. Men o'ylaymanki, Vohidov nomidagi markazga kelmasdan joyida ham yordam olsa bo'ladi. Agar mabodo qiyinchilik qanaqadir bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar, biz nima kerak, yordam kerak bo'lsa yordam beramiz. Keyingi savol Mirzakir va Xadicha Toshkent shahri Olmazor tumanidan so'rayaptilar. Onam 40 yil davlat idorasida mehnat qilganlar. Nuroniy shifoxonasida davolanishlar uchun hujjat topshirib qo'ygandik. 2018 yil may oyida navbatingiz keladi deyishgandi. 2019 yil ham keldiki, hamon order berishmayapti. Qayta-qayta qo'ng'iroq qilganimdan so'ng Farhod ismli kishi shifoxonada 3 yildan buyon ta'mirlash ishlari ketayotganligini ma'lum qildi. Xullas, bizning navbatimiz qachon kelishi hali hamon noma'lum. Yuqori turuvchi idoralarga murojaat qilaman deganimdan so'ng shifoxonada fizlichenlar bekor qilingani bois barcha turdagi dori-darmonlar o'z hisobingizdan deb aytishdi. Shu to'g'rimi? Demak, bu masala bo'yicha haqiqatan ham 3 yil davomida ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Yilma-yil o'tuvchi obyekt, lekin shu bilan birga kasallar bemorlar qabul qilinadi va u yerda tegishli muolajalar oladi. Shu bilan birga agar bu masala bo'yicha aniqlik kiritamiz va aniq javob berib, kerak bo'lsa ertaga ham yotqizishimiz mumkin. Keyingi savol Namangan viloyatidan Madrahimov Ilhom so'rayaptilar. Irsiy kasalligim 14 yoshimda belgilangan. Tekshirishganda davoying yo'q deb aytishgandi. Hozirda 2 nafar farzandim bilan otamga boqimanda bo'lib qoldim. Nogironlikka chiqish uchun 2010 yilda 22 ta hujjat tayyorladim. Lekin shu kungacha natija yo'q. Ishga yaroqsizman. Iltimos yordam bersangiz. O'ylaymanki, bu ham masala bo'lmaydi. Mana hozir barcha berilgan savollarni menga hujjat topshirgan ekanlar. Da, men endi hozir bu holat bo'yicha aniqlik kiritishim kerak. Qanaqa holatda nima bo'lyapti? Chunki hozir savol tushyapti, men uniga aniq javob bera olmayman, lekin hamma hujjatlar hammasi joyida bo'lsa, hech qanaqa muammo qilmasdan biz bu masalani hal qilib beramiz. Siz o'sha berilgan barcha savollarni men o'zim bilan olib ketaman, shaxsan nazoratga olaman. Bo'ldi. Toshkent shahri Yunusobod tumanidan Xolxo'jayeva Nazira so'rayaptilar. Turmush o'rtog'imning 16-dekabrda qon bosimi ko'tarildi. 4 marotaba tez yordam chaqirdik, keldi. Ukol qilib diagnoz qo'ymay ketdi. 17-dekabr kuni ahvoli og'irlashdi. 17-shifoxonaga olib bordik, foydasi bo'lmadi. 17-dekabrdan 18-yanvargacha birinchi kasalxonada operatsiya bo'ldilar. Tashxis meshkovidniy anevrizm в передней соединительной артерии deb qo'yilibdi. Neyroxirurglar maslahatiga ko'ra yana qayta operatsiya qilinishi kerak ekan. Savol beryaptilar, operatsiya qilish shartmi va ikkinchi guruh nogironligiga tegishli bu ikkinchi guruh nogironlariga tekin bo'ladimi yoki pullimi deb so'rayaptilar. Endi hozir tashxis anevrizma deyapsiz. O'zi anevrizma bo'lganda bu operatsiya qilish kerak emasligini yana qo'shimcha biz ko'rib tekshirishimiz kerak. Ko'pincha anevrizmada operatsiya qilinadigan holatlar bo'ladi. O'shaning uchun agar shu savol yana yuqorida aytganimda bersanglar, biz ulanib topamiz bu bemorni, kerak aniq javobini beramiz. Chunki bemorlarni ko'rmasdan hozir bir xulosa berib, masalan, Sog'liqni saqlash vazirligi rahmat aytmoqchiman. 3 ta press-klub davomida bir 10 tacha savol keldi jarohlik bo'yicha. Biz mana Ilmir Erkinga murojaat qildik. Hammasini to'playimiz. Bu yer tashxis qo'yadigan joy emas. Hozir olib bu yerda polemika qilib beramiz va o'ylaymizki, shifokorlar buni ko'radi. Yana bitta savol bor edi. Faqat qisqa javob beramiz. Vrachlar to'ldirishi kerak bo'lgan hujjatlar soni juda ko'p emasmi? Masalan, kasalliklar tarixini qancha yozganimiz bilan bemorni davolay olmasak, hammasi bekor-ku deb bir falsafiy savol berishdi va hayotiy bitta gapki, biz ham Abduhakim aka sizdanmi o'tgan yili ham gapiruvdik. Shu to'ldirishlar qachon kamayib, ko'proq elektron shaklga o'tadi? Shu biz qachon joriy qilamiz? Chunki borsangiz vrachlar yozib urishadi, anketalar to'lib ketadi deb ba'zida. Haqiqatan ham to'g'ri gap, masala bor. Demak, lekin bu masala bo'yicha o'zgarish bo'lyapti. Chunki oldingi bir 3 yilga oldin qarasak, u yerda bizada o'sha ambulator poliklinika muassasalarida ayniqsa ko'p hujjat to'ldiriladi, har xil hisobotlar. U yerda bizada 234 tadan ortiq har xil formalar bor edi. Hozir uni qisqartirdik. Hozir ko'pi bilan bizada 48 ta forma bor. U ham menimcha hali yetarli darajada ko'p. O'shaning uchun birinchidan qisqartirish masalasi, ikkinchidan to'ppa-to'g'ri aytdingiz, o'sha axborot kommunikatsion texnologiyani joriy etish masalasi. Prezidentimizni
Өткен елі 7 декабрда қабыл қылған. Да. И концепция тастықланған концепциядан 25-ші елгеше рывожландырыш концепциямыз бар. Тастықланды президентіміз тамандан. Өтті анық көрсатылған ки, шу абулатор карта болады ма, яки шифоханада толдырылған құжатла болады, хаммасы, демек, ақбарот коммуникация технологиялары арқалы толдырып, ва муассасалар аро юрушы хам назарда тұтылыпты. Вопрос у меня связан с заседанием законодательной палаты, которое проходило 19 декабря. Там было указано на отсутствие в Ташкенте медучреждений, которые оказывали бы населению столицы бесплатные медуслуги. Хотя указывалось, что в других районах и городах республики есть такие медучреждения. Планируется ли как-то исправить ситуацию в этом направлении? И еще другой вопрос. Предусмотрена ли концепция развития системы здравоохранения на 2019-2025 годы совершенствование материально-технической базы медучреждений, особенно диагностических центров? Потому что очень часто мы сталкиваемся с тем, что неверные анализы бывают, несмотря на то, что все правила сдачи анализов строго соблюдаются. Спасибо. Первичное звено, которое в Ташкенте работает, это поликлиники, имеется в виду, центральные районные поликлиники. Они являются бесплатными, там можно получить, правда, не стационарную, а амбулаторную поликлиническую помощь без проблем, бесплатно. Но вместе с тем есть вопрос, есть проблема, о которой говорилось и 19 декабря, о том, что население города Ташкента, допустим, в городских больницах не имеет, как бы сказать, бесплатно не может лечиться. Но как не все население, есть контингент лиц, это лица инвалиды, участники войны, это чернобыльцы, ну определенная категория лиц, это малоимущие, которые за счет ордерной системы имеют право лечиться бесплатно. Бесплатно. И точно так же городское население с полным правом, именно этот контингент лиц имеет право лечиться и в республиканских учреждениях по ордерам, которые выдаются соответствующими учреждениями города. Вопрос о том, что остальная же часть населения может или нет, этот вопрос сейчас обсуждается. Я уже выше говорил о том, что мы определяем контингент людей и объем медицинской помощи, который будет оказываться бесплатно. В рамках вот этого вопроса, когда мы его завершим, мы его завершим до середины этого года, мы определимся, как и кто будет получать бесплатную медицинскую помощь. Второй вопрос – это материально-техническая база медицинских учреждений. Да. В концепции это обязательно предусмотрено, потому что без материально-технической базы тяжело двигаться, особенно в эпоху компьютеризации, в эпоху современных технологий. Поэтому ежегодно, значит, из государственного бюджета выделяются деньги, в частности, в этом году только выделяются на укрепление материально-технической базы 972 миллиарда сом, направленные на оснащение и капитальный ремонт, реконструкцию медицинских учреждений. Но это не основное. Плюс к этому реализуется ряд инвестиционных проектов с участием международных финансовых институтов. Это порядка на 132 миллиона долларов, которые также подразумевают закуп медицинского оборудования, в частности для службы экстренной медицинской помощи, для первичного звена здравоохранения, для диагностических центров. В прошлом году выделил дополнительно 25 миллионов долларов. Это уже плюс к бюджету, который был выделен, для, опять-таки, оснащения медицинских учреждений. Поэтому это обязательно будет предусматриваться и будет реализовываться. Спасибо. Рахмат. Фейсбуктан какие-то савал кеген, шуны сізге бермақшы едік. Узақ тумаларды, касалханларды, врачлар білан тамырлаш, кімнің ва қайс ташкілатының вазифасы екірады. Чүнкі біламыз жүдекетті мамма бұ. Масалан, адым сал, Қашқадара өләйті Мұрышқар туманы, Памук қышлағыда гинеколог йоқ. Бүнге қандай кешім тапса болады? Haqiqatan ham Qashqadaryo, Surxondaryo, Toshkent viloyati, demak viloyatlarida juda katta muammo o'sha tibbiy kadrlar masalasi. Lekin bu masala bilan hozir Sog'liqni saqlash vazirligi ishlayapti. Haqiqatan ham shu akusher ginekolog bo'ladimi, rentgenolog ayniqsa o'sha mutaxassislar, tor doiradagi mutaxassislar yetishmaydi. O'shaning uchun biz bu borada, demak, birinchi navbatda oliy ta'lim muassasalariga квота, деген, ажыратылған квотаны көпайтырды, бұл магистратура болады ма, клиника ординатура болады ма, бакалавриат болады ма, кәміда 28-30%-ге көпай бор епті. Ва елден елге бұл рақам ошы бор епті. Бұл бірінші масала. Икінші масала, біз тескор қысқа мұдатлы курсла қығамыз. Шу акушер-гинеколог болады ма, ба башқа мұтақасыз, улар 3, 6, 9, көпі білен 9 айгече оқып,
Уже жойга барып, ишлеши назарда тутилган. Бу ерда шароитлар қандай бўлади? Энди шу бориш учун албатта шароит бўлиш керак. Демак, биринчи навбатда энди биз ҳаракат қиляпмизки, ўша жойдан мутахассис жалб қилиб, ўша акушер-гинеколог бўлмаса, ўша қисқа муддатли курсларда ўша жойдан мутахассисни тайёрлаш. Бу бўйича ишланяпти. Да, бу бўйича. Мана қаранг, ҳозир тўғри бўлди. Кейинги саволимиз сиз айтганни деярли такрорлаяпти. Ўғлим химия ва биология фанларига тайёрланмоқда. У болалар шифокори бўлмоқчи. Чунки қишлоғимизда болалар шифокори йўқ. Maqsadli qabul to'g'risida biz eshitdik. Shu haqida ma'lumot bersangiz va bu masalada qayerga murojaat qilishimiz mumkin? Demak, maqsadli qabul bo'yicha quyidagi vaziyat. Demak, har yili, demak, bu prezidentimizning topshiriqlari, har yili maqsadli qabul, demak, kvotalari ajratiladi. Birinchi navbatda bu o'sha viloyatda yoki tumanda qaysi mutaxassislar yetishmayapti va qaysi tumanda ko'proq yetishmayapti mutaxassislarni tahlili olib boriladi va mahalliy hokimlik tomonidan sog'liqni saqlash vazirligiga bu masala kiritiladi. Undan keyin sog'liqni saqlash vazirligi butun respublikada jamlab, demak, iqtisodiyot vazirligi bilan birga ishlab, u kvotalarni shakllantiradi. Kimga murojaat qilish mumkin? Mahalliy hokimlik. Mahalliy hokimlik. Tushunarli. Agar mabodo u yerda masala hal bo'lmasa, to'g'ridan-to'g'ri sog'liqni saqlash vazirligiga murojaat qilsin, ko'rib chiqamiz. Marhamat. Yana bitta savol Asror Rahmonov Facebookdan beradi. Tug'ruq komplekslarining o'zida bola parvarishi bo'yicha onalar maslahatxonalari tashkil qilsa bo'ladimi deb so'rayapti. Ilmirkin. Marhamat, Ilmirkin. Joyingizda. Umuman bugungi kunda biz o'sha 2019-2025 yilga imzolagan konsepsiyamizda ham ayollar maslahatxonasiga juda katta e'tibor berilgan. Nafaqat tug'ruq komplekslarida, balki har bir o'sha 204 tadan oshiq ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda ham ayollar maslahatxonasi bo'limi va u yerda ayolning, yangi tuqqan ayolning, homilador ayolning barcha muammolariga javob berish mumkin. Toshkentning Chilonzor tumanidan Ahmedova Firdavsxon so'rayaptilar. Bugun poliklinikalarda TTG gormoni xolesterinning yaxshi yomonligini aniqlash va shunga o'xshash analizlarni topshirish imkoni yo'q. Buning uchun xususiy klinikalarga murojaat qilish kerak. Bu esa bizga o'xshagan pensionerlar uchun qiyinchilik tug'diryapti. Poliklinikalarda shu singari analizlarni topshirishni joriy qilish mumkinmi, imkoni bormi deb so'rayaptilar. Sog'liqni saqlash tizimida o'zini me'yoriy hujjatlari bor. Demak, o'sha poliklinikada ma'lum miqdorda, demak, o'sha analizlar topshiriladi. Misol uchun, yuqorida qayd etilgan analizlar o'sha, demak, poliklinikada poliklinik qilinmasligi mumkin. Lekin shu bilan birga bu analizi o'zini poliklinika bo'lmasa-da ham markaziy poliklinikaga borsa u yerda hal qilishi mumkin. Yoki u bo'lmasa, demak, bizda ambulator order o'sha toifadagi shaxslarga beriladi va uni misol uchun o'sha aytamizki, respublika markazida ham ambulator order orqali ham topshirsa bo'ladi. Keyingi savol Namangan viloyati Kosonsoy tumanidan Isaxonova Mahfuza so'rayaptilar. Dadamning yuraklari parok, xilpilovchi artmiya deylar ekan. 2 yildan beri nogironliklarni tasdiqlovchi hujjatni ola olmayapmiz. Davolanish uchun esa katta pul kerak. Bizning esa mablag'imiz yo'q. Biz kabi oilalarga yordam berishning imkoni bormi? Bu masala tushunarli. Men iltimos qilardim, bu murojaatlarni bizga bersanglar, biz o'shanga qarab bu demak, tegishli javobini ham oladi va kerak bo'lsa yordamini ham beramiz. Bizani xalqimizani munosabatidan kelib chiqadi. Ba'zi bir xil holatlarda o'ylashadiki, meditsina tekin emas aslida. Davlat har bitta inson uchun, har bitta yashayotgan xalq uchun pul to'laydi. Meditsina xodimiga to'laydi, o'ttagi ishlayotgan odamlarga to'laydi, dori-darmon uchun to'laydi. Oddiy misol, bizani ko'zimizni quvontirib turgan mana shu mashinaning narxi 150 ming kamida AQSh dollari turadi. Shuni 50 tasini yoki 100 tasini olib kelish qancha mashaqqat. Bu narsani bizani mashinamiz bilan kelib solishtiradigan bo'lsak, kamida 15 ta mashina bilan solishtirsa bo'ladi. Lekin xalqimizni hayotini yaxshilash uchun, xalqimizga yaxshi bir sifatli darajada tibbiy xizmat ko'rsatish uchun harakat qilishadi. Munosabat ozgina o'zgarish kerak. Bizani klinikamizga kelgandan keyin pul to'lagandan keyin doktor aytganini to'g'ridan-to'g'riga bajarishga harakat qilishadi. Nega? Chunki cho'nchigidan pul to'ladi chiqadi. Negadir masalan, davlatning klinikasiga borsa, balkim bu doktor bilmagandir degan munosabatni bildirishadi. Yoki Hindistonga borishsa, xuddi bizni qo'ygan tashxisni Hindistonga borib qo'yish qo'yilgan tashxis.
etilgan bo'lmaydi deyilgan yoki bo'lmasam buni mashinaqa usulda operatsiya qilsa bo'ladi degan. U yerga borib ham xuddi shu narsani informatsiyani olib kelishgan. Farqi shundaki, bizani konsultant vrachimizga 110 ming so'm to'lagan, Hindistonga 1100 dollar to'lagan. Munosabat har xil. Men xohlardimki, xalqimizdagi munosabat o'zgarsin. Ishonch o'zgarsin. Yaqinlarda masalan shundoq holatlar bo'lganki, Arsenni deyishyapti, vrachni aytgan gapi fatvo hisoblangan. Sizga roza tutmayin dedimi, tutmasligingiz kerak. Palonchi ovqatdan tiyiling deyildimi, bu narsa oldinlari doktorlarimiz meni tasdiqlashadi, ochlik bilan davolashgan kerak bo'lsa. Bizani hozirgi agar u bukimimizga kasal bo'lib qolsa tonni tonnalab ovqat ko'tarib kelamiz. U ovqat qayerdan olingan, qaysi holatda tayyorlangan, nima qo'shilgan ichiga, dietasi bormi, yo'qmi? Bizan klinikamizda ovqat olib kelish mumkin emas. Bizan dietolog vrachimiz o'shani kasalligiga qarab turib, ya'ni retseptiga qarab turib, diagnoziga, tashxisiga qarab turib, stolini nomerini aytib beradi. Ovqatini bersak, to'polon qilishadi. Men boshqacha ovqat yeb o'rganganman. Ya'ni juda ko'p holatda munosabatda men meditsinaga kirgan, umuman kasal bo'lib qolgan odamlarga bitta chaqirig'im bor edi. Isyon qilish kerak emas, azgina doktorlarga itoat qilish kerak. Rahmat sizga. Menimcha juda yaxshi qiziqarli gap bo'ldi. Mana xususiy meditsinadan eshitdik. Yana bir gap, sizga hozir bir odamni ko'zni oldiga keltirib yubordingiz. Nimaga bizda odamlar og'ir kasallar bo'ladi, insult bo'ladi, infarkt bo'ladi, qon bosimi o'sadi, yoki masalan ruhiy holat og'ir bo'lsa, unga shifoxonaga 50 ta odam keladi. Juda ko'p odam keladi. Balki shu ham noto'g'ridir, to'g'rimi? Biz o'zbek juda mehmondo'stmiz, juda e'tiborlimiz, lekin shifolar davolanish jarayonida menimcha biz shundan voz kechishimiz kerak. To'g'rimi, o'sha bemorni kiritasizmi ichkariga emas? Biz kiritamiz. Ya'ni ba'zi bir xil holatlarda patsientlarni ruhiy holatiga bu yordaman beradi. Lekin juda ko'p bo'lmasa. Ya'ni kayfiyatini ko'tarib, ko'p emas. Masalan, ko'p holatlarda, masalan, ovqat topib kelmagandan keyin, ehtiyoji bo'lmagandan keyin, juda ko'p holatlarda masalan, odamlar ishlaydi, misol uchun. U borib ko'rish ham og'ir, misol uchun. Vaqtingiz ajratishingiz kerak, boshlig'ingizdan ruxsat so'rashingiz kerak, keyin u qatdandir ovqat olishingiz kerak, keyin ko'rgani borishingiz kerak. Aslida bizda azgina shunaqa yanglish tushuncha bor. Biz bolalarimizning tarbiyasi buzilib ketyapti deymiz. Tarbiya oilada bo'ladi. Meditsina sohasida bo'ladimi, maktabda bo'ladimi, institutda bo'ladi. Faqat bilim olish o'rgatiladi xolos. Tarbiya berilmaydi, tarbiya oilada. Agar ona kechqurun bolasini tishini yuvib yotgin desa, 20 yil davomida tishini yuvgan bola 20 yildan keyin stomatologga murojaat qilmaydi. Chunki tozalikka e'tibor beryapti, ya'ni har xil kasallikning oldini olyapti. Biza, men fikrim, biza qizlarimizni turmushga chiqayotganda tort pishirishga, somsa pishirishga o'rgatamiz, tayyorlaymiz. Mening fikrim ayollarmi yoki umuman matbuot sohasimi, televideniyami shundoq qilish kerakki, bolani tarbiyalayotganda nimaga ahamiyat berish kerak? Ya'ni ona bo'lganda nima qilish kerak? Bolaga masalan shunaqa onalar keladi, 30 ml sut berish kerak desangiz, qorni ochdi-ku, 60 berdim deydi. Tushunmaydiki, o'sha narsa u bolaga zarar yetkazayotganini tushunmaydi. Chunki uni bilimi yo'q, tarbiyasi yo'q, yetmagan darajada. Men shunaqa televideniyada ko'rsatuvlar tayyorlashinglarni iltimos qilardim. Umuman ayollar bilan ishlayotganda onalikka tayyorlashni o'rgatishi xuddi shu gapingiz bir haftada Nilufar ikkinchi marta aytilyapti. Men fikringizga 100% qo'shilaman. Bitta savol, kichkina savol, qisqa javob. Akfa Midline'da bemor oldiga kirish uchun o'sha qarindoshlari bahillan sotib oladimi yo bepulmi? Bizda bahilla tkandan tikilgan, ya'ni salofanni tashamaslik uchun, ekologiyani buzmaslik uchun biz u bahillalarimizni har kuni yuvib, o'zimizni ya'ni yuvish xonalarimiz bor, quritib, sterilizatsiya bu birinchisi, ikkinchisi juda ko'p oyoq kiyimlar, masalan, bizdagi iqlim reska kontinentalni hisoblangani uchun mramor pollarimiz yiqilmasligi uchun, sirpancha bo'lmasligi uchun materialdan tikkanmiz, o'sha material kiygizamiz. Bahodir Qahramonovich, mana bitta savol kecha bizga Facebook keldi. Ko'p shu davlat shifoxonalariga borsangiz,
бахила сотылады, автомат тұрады, илгар одам сату тұрарды, 500 сум. Тоғыр арзымаген пул, арзымаген пул. Лекен шуна қадар тоғыры, бірінші сауалым, икінші хоз тоғыр еттілі, бұ экология білан болу. Хоз еңгілден бошыла, бізі көті докорларды, пакетлерінің пулге сатыямыз. Бұ бахилаян бір матты ішлеті варлады, таша варлады. Ва ең оман ұсырпан чық, чүнкі бізді аксарият балинцелі мрамырдан қылынген. Ва одамге қылыш тойып кетшім күй ош кәтті одамды. Мархамат. Хақатан, шифоханаларымызда бахила бар, автомат қойылген, ва ұшы автоматтан алынады. Енді қазір мен таклиф Aqua Medline нұмадан түшті, бәлкі оны ем ойлап көріш керек болады. Мысал үшін ұшы башқа материалдан оны қылып, ва керек болса ұшы навбат-манавбат оны стилизация қылып, екі үйіп, яны қойыш керек. Бұл автоматлы кімге қарашылы өзі? Шифоханада, сіздерінікі? O'zbekistonda bitta firma ishlaydi, u bilishimcha Xitoydan olib keladi shu. Ular bilan shartnoma tuziladi va o'sha bir necha kvadrat metr joy arendaga beriladi. O'sha haligi mulk qo'mitasi bilan kelishilgan holda. Tushunarli. Menda yana bitta savol Maqsud va Zulfiya Ruzmatovnaga, innovatsion DMS klinikasi rahbari. Zulfiya Ruzmatovna, bitta shu savol, mana hozir biz gapirib o'tmadik. Albatta shifokorga odam qiyin payt boradi. Ruhiymi yoki kasal bo'lib turgandami? Ko'pincha ko'ramiz, muomalada ozgina muammo bo'ladi-da. Kutib olishda, kuzatishda yoki masalan, munosabat qilishda. Bugun shu mana davlat bizani poliklinikalar ko'ryapti, xususiy ko'ryapti. Shifokorlarning faoliyatida mana sizning klinikangiz innovatsion, xush muomalalik qanchalik siz uchun muhim faktor? Umuman shifokorlarni muomalasi bilangina, shirin so'zi bilan davolanadi degan narsani oldinga surib birinchi darajaga chiqarish kerak. Ayniqsa xususiy klinikalarda bu narsaga juda katta e'tibor beriladi. Chunki shu kelgan bemor, hatto eshikdan kirib kelgan paytida uni nafaqat salom berib kutib olish, ya'ni sizga nima bilan yordam bera olamiz degan mana shu iborani o'zi ham bemorni demak bu yerda menga yordam berishar ekan degan ishonch paydo qilishiga olib keladi. Shuning uchun mana shunaqa ruhiyatini ko'taradigan bemorni kirib kelgandan boshlab to hamma muolajalarni o'tib tashxislardan o'tguncha o'sha iliq tabun bilan kerak bo'lsa o'tkazib, agar chanqagan bo'lsa suv berib yoki kerak bo'lsa choy berib, qanaqadir boshqa bir yangi mana shu muomala turlarini hozir biz oldinga surishimiz kerak va albatta bu narsa bemorni siz aytgandek avvalam ruhiyatini davolashga olib keladi. Chunki insonni ruhiyatini tanasidan ajratib davolash bu noto'g'ri. Buni Ibn Sino olim buvamiz aytib o'tganlar. Bu albatta o'z natijasini beradi davolashda deb o'ylayman. Sizning klinikangiz innovatsion degan, shu nimalar bilan innovatsion ajralib turadi boshqalardan? Biza innovatsion klinika deyishimizning sababi boshidan mana shu shifoxonani o'zini qurishdan innovatsion yondashganmiz, chunki bemor kirib kelgandan boshlab mana shu shifoxonada hamma narsa bemorni qulayligi uchun, ya'ni hatto mana shu klimat, ya'ni bir xil temperaturni rejimi o'zi ham bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni u kabinetga konditsioner bor kabinetga kirib, ya'ni koridorga issiqqa chiqib, terlab yoki shamollamaslik kerak. Qishin yozin bir xil iqlim bo'lishi kerak. Undan tashqari bemor kirib kelgandan keyin mana biz asosiy yo'nalishimiz aslida oftalmologiya bo'lgan. Lekin uzoq yillar ko'p tarmoqli klinikada ishlaganim va tajribam asosida shu narsaga biz konsepsiya qilib yaratdikki, bemor mutaxassisdan o'tgandan keyin yondosh boshqa mutaxassislarni konsultatsiyalarini qatladandir qidirish kerak emas. Ya'ni u kardiologga borish kerak, endokrinolog degan narsalar yoki analiz degan narsalar bu noto'g'ri. Va uchinchi shu narsalarning hammasini bir joyda jamladik va undan tashqari innovatsion deyishimizning sababi biz har bir o'sha 12-13 xil yo'nalishimiz bo'yicha innovatsion yangi texnologiyalarga, ya'ni mana shu O'zbekistonda hozirgi kunda kamroq rivojlangan yoki qilinmayotgan yo'nalishlar bo'yicha hamma jihozlarni olib kelib kadrlarni tayyorlab, mana shu narsaga oftalmologiya, hamma tushunishi aytaman, bu ko'z bilan bog'liq masala. Bugun biz ko'p Hindistonga, boshqa davlatlarga bordik. Bugun xorijga borishga bugun yo'q hojat, to'g'rimi? Aslo xorijga yo'q. Ko'zi ortidan mana operatsiya qilasiz. Shu to'g'risida qisqacha to'xtalib o'ting, chunki bizni shu bemorlar ko'rishyapti hozir.
Umuman keyingi paytda oftalmologiya juda ham yaxshi rivojlanib ketdi. Hamma xususiy klinikalar, juda ko'p klinikalar hozir rivojlanib ish olib borishyapti. Lekin bitta shu yo'nalishimiz bor edi. Shu narsa uchun majbur edik jo'natishga. Ya'ni o'sha to'r pardadagi bo'lgan og'ir diabetning asoratlari, qon tomir kasalliklarining asoratlari bo'yicha bemorlarni chetga o'sha Hindiston yoki Yevropa davlatlariga yuborishga majbur edik. Chunki bu uchun juda yuqori texnologiya bizga kerak edi. Mana shu yuqori texnologiyalar hozirgi kunda olib kelindi. Nafaqat diagnostika, tashxis qo'yish, ya'ni tashxis qo'yishda ham har xil kontrast moddalar yuvarmasdan turib tomografiya qilib diagnoz qo'yish va qolaversa, mana shu Constellation degan o'sha Amerikani oxirgi pokoleniya apparatini olib keldik va shu yordamida hozir shu to'rt qavatda bo'lgan asoratlarni amaliyotlarini o'tkazyapmiz. Endi bu borada chet elga chiqishga aslo ehtiyoj qolmadi. Botir Turumbulatovich, buni bu yilda boshlab bizda yana masalan qandaydir balki yangi yo'nalishlar ochiladi yoki masalan talabalar bugun hozir bo'lajak talabalar, abituriyentlar sizni ko'ryapti. Siz masalan yoshlarga qaysi bugun fakultetlarni yangi yo'nalishlarni tavsiya qilgan bo'lardi? Ikkala bilan. Bu Markaziy Osiyodagi eng katta ikkita universitet. Marhamat. Bizning institutimizda Toshkent pediatriya tibbiyot instituti, Sankt-Peterburg tibbiyot pediatriya universiteti bilan demak shartnoma tuzdik. Shu shartnoma bo'yicha bizni qo'shma dastur qilib yangi xalqaro fakultet ochyapmiz. Mana 19-yil shu yil sentyabrda shu fakultetga Rossiya bilan birga birgalikda qabulli bakalavriatga olamiz. Demak, bu qo'shma dastur bo'ladi. Mana shu Rossiyada eng nufuzli pediatriya sohasida universitetni umumiy dastur qildik, o'quv dasturi. Shu o'quv dasturi bo'yicha biz talabalarni qabul qilib, ularni o'qitishga boshlaymiz. Rejalashtirilganki, shunaqa bu qo'shma fakultet bir qism davr, masalan, aytaylik 3-4 kursgacha bizda o'qishadi. U yog'iga keyin Sankt-Peterburgga borib o'qishadi. Shunda shu talabalar ikkita diplom olishadi. Ham bizani institutimizni diplomimizdan olishadi, ham Rossiya davlatini shu Sankt-Peterburg pediatriya tibbiyot universitetini diplomini olishadi. 2019-2020 yilda yuqorida aytib o'tilgandek, Rossiyaning eng nufuzli tibbiyot universiteti bu Sechenov nomidagi universitet bilan hamkorlikda sog'liqni saqlash menejerini tayinlash bo'yicha magistratura qo'shma dasturini tashkil etib va shu o'zimizda Toshkentda akademiyamizda shu dastur asosida magistrlarni qabul qilish rejalashtirilgan. Bu yerda ham yondashish taxminan shunaqa, ma'lum bir payt Toshkent shahrida akademiyada, lekin Moskvani mutaxassislarini ishtirokida ham masofaviy ham shu bu yerga yetib kelishganda va ma'lum bir payt bir yoki ikki semestr Moskva shahrida o'qishi. Bundan tashqari yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Mana Koreya universiteti bilan biz hamkorlik natijasida ilk bor O'zbekistonda atrof muhit inson salomatligi nomidagi magistratura tashkil etilgan. Hozirgi kunda dushanba kuni shu yo'lga chiqishgan. Bir hafta davomida 18 bizani ham magistr ham pedagoglarimiz Seul shahrida Koreya universitetida magistratura diplomini himoyasini qilish darajasiga borishgan va men o'ylaymanki, muvaffaqiyatli himoya qilgandan keyin ikki tomonlama diplom berishga erishamiz. Men o'ylaymanki, baribir O'zbekistondagi shifokorlarning tajribasi, ishlashi, o'sha tashxis qo'yishida juda ko'p yaxshi shifokorlar bor. Biz bu katta armiya va buni e'tirof etishimiz kerak. Ular ertalabdan kechgacha odamlarimiz bilan xalqimiz bilan bo'lib, masalan, aytaylik qish deyarli bo'lmadi, qor yog'mayapti, juda ko'p kasalliklar bor va bugun mana shifokorlarimizga rahmat, o'zlari oilasi bor, nimasi bor, lekin eshigida 20 ta odam o'tirsa ham qabul qiladi va nafaqat bugun shifokorlar, balki bemorlar ham bugun xushmuomala bo'lishga men chaqirib qo'ygan bo'lardim. Chunki ular shu davlat shifoxonalarini tekinga amalga oshiryaptilar, xususiyga borsa shu pul beradi va pul ham uncha qimmat emas. Prezidentimiz bir muncha muddat ilgari aytdilarki, bizni zo'r shifokorlarimiz bugun dunyoda boshqa joylarda ishlashyapti va biz da'vat qilamiz, chaqiramiz ularni qaytishga va bular qaytishdi. Iltimos, o'zinglar mana ikkalovinglar tajribalaringizni gapirib, qayerga qaytdinglar, nima ish qilyapsizlar va bugun sizlarni hissiyotlaringizlar qanaqa shu o'zlaringiz vatandoshlaringiz bilan ishlashdi. Marhamat. Rahmat. Avvalambor biza Qarshi Respublika asoslashtirilgan kardiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining Qarshi filialida ishlaymiz. Mani rahbari bo'laman. Adham Qahramonovich kardiochirurgiya bo'lim zaveduchilari. Biz mana shu o'z tajribamizdan kelayotamiz. Men Baku va markazda Moskva Rossiya Federatsiyasi 7 yil ishlab keldik. Mana shu Qashqadaryo viloyatida 2017 yil fevral oyida prezidentimiz tashrifida
Shu tashabbus bilan chiqdilarki, Qashqadaryo viloyatida zamonaviy kardiologiya markazi barpo etilsin deb. Bu tashabbus amalga oshirish maqsadida 29-38 sonli prezident farmoni ham chiqdi. Va 13 dekabr 2018 yilda prezidentimiz o'zlari shaxsan kelib, mana shu markaz ochilishida qatnashdi va juda iliq fikrlarini bildirdilar, nasihatlar bildirdilar. Mana shuni eshitib, biz kelib hozir o'z tajribamizdan kelib aytamizki, bu klinika hozir xalqaro standartlarga mos klinika barpo etildi. O'zbekistonga Germaniya yo Rossiya klinikalarida hech kam joyi yo'q. Zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlangan bemorlarga mana bu sharoitlar, klimat kontrol, sovutgich, televizor va dush hamma sharoitlar qilingan. Xususiy klinikalardan kam joyi yo'q. Shuning uchun hozirda o'ziga mana shu bemorlar kelgan, davolangan bemorlar hozirgina bo'lib xursand bo'lib prezidentimizga ming rahmat aytyapti. Biz ham juda xursandmiz. Oldin to'g'risi aytsak, bemorlarni oldimizga uyalib turardik, sharoitlarimiz to'liq mos kelmasdi. Lekin hozir mana shu bemorimiz xursand bo'lganda biz ham o'zi kasbimizdan faxrlanib yuribmiz. Shuning uchun prezidentimizga rahmat aytamiz shuning uchun. Siz o'zingiz mana oylik maoshingiz yaxshi. Men o'yladim Toshkentda desam mana Qarshida ishlar ekansiz. Bu katta rahmat chunki juda katta mintaqa Surxondaryodan keladi u yerga, Buxorodan kelishadi. Endi maoshimiz mana prezidentimizga rahmat, hozir juda katta sharoitlar yaratilyapti vrachlarga. Mana oxirgi payt 20% oylik oshirildi. Yana mana aprel oyida 15% oshadi. Men o'ylaymanki, bu hammasi yetarli darajada bo'ladi. Men o'ylaymanki, yana kelajakda mana strahovoy meditsinaga o'tamiz. Meditsinski turizm rivojlanadi. Bu vrachlarning oylikni oshirishga imkoniyat yaratadi. Men o'ylaymanki, bir yil, ikki yil ichida xalqaro standartga yaqinlashamiz. Oylik. Rahmat. Siz ham fikringizni bildiring. Har holda Germaniya rivojlangan davlat. 7 yil davomida Moskva shahrida Bakunov institutida kardiohirurgiya jarrohligi bo'yicha ilm o'tkazdim va o'sha aspiranturani o'tib, kandidatskiy zashitasidan keyin Germaniyaga ketgandim. 1,5 yil bo'ldim. 1,5 yil ichida nafaqat Berlin shahrida emas, balki boshqa shaharlarni ham ko'rib, ko'p do'stlar orttirdim, ko'p vrachlar bilan tanishdim va o'sha olingan hamma tajribamni hozir xudo xohlasa Qashqadaryo viloyatida qo'llamoqchiman. Bu narsa nimadan talab beradi? Bu narsa o'sha Qashqadaryo viloyatidagi center boshqa sentrlarga nisbatan o'sha konkurent bo'lishini xohlayman. Chunki o'sha konkurentsiya bo'lgan joyda yaxshi rivojlanish bo'ladi deb o'ylayman. Va hozirda biz undan ortiq operatsiya qildik. Dekabrda oxiridan o'sha operatsiyalarimizda 2-3 ta bemorlar Hindistonga ketayotgan ekan. O'shalarni ushlab qolib, shu yerda ko'rsatib natijamizni, ular xursand, biz ham xursandmiz. Shunaqa natijalarga erishganimizdan. Men katta rahmat. Bilasizmi, kecha bir ko'chadan o'tdim. Endi davlat aytmayman, falon davlatda davolanamiz deyapti. U borish, u puli boshqa, bu kasal odamga samolyotga chiqish, to'g'rimi, og'ir-ku. Yo'l kira xarajatlari, asab buzilish, pasport, avir, boshqa narsa qiyin. Shuning uchun men asab qolardimki, mana shu shifokorlarimiz ko'p bo'lsin va ular o'zimiz vatanimizda mana shunday bir olijanob, shifokorlar olijanob kasb vakillari birovni umrini uzaytiradi, birovga yordam beradi va bir-birimiz juda qadrlashimiz kerak. Asab qolamiz, mana shunday yigitlarimiz O'zbekistonda ko'p bo'lishsin, bir olqishlashni so'rardim. Katta rahmat sizlarga. Hurmatli press-klub ishtirokchilari, mana bugungi yana bir sessiyamiz, navbatdagi sessiyamiz yakunlanyapti. Bilasizmi, shu muhtaram prezidentimizning murojaatnomasida aynan sog'liqni saqlash tizimidagi o'zgarishlar juda alohida yoritilgan edi va ko'p yutuqlar bor va shu bilan birga ko'p hal qilinadigan ishlar bor. Bu yil davomida qilinadigan ishlar. O'ylaymizki, sog'liqni saqlash sohasi bu ijtimoiy sektor, ta'lim, bu shu eng oldida avangardda yuradigan kuchlar va bizning sohalarimizga ko'pchiligiga shu soha rivojlanishiga qarab baho beriladi. Shuning uchun biz yil davomida bu mavzuga qaytishni va'da qilamiz va bugun kelib tushgan bir savol bera olmagan bo'lsak, bularni olamiz, vazirlikka mutasaddilarga topshiramiz. Buguncha esa xayr, biz siz bilan xayrlashib qolamiz. E'tibor uchun katta rahmat.